Assalomu alaykum hammaga, hammangizga xayrli kech. Mana xayrli kechim. Bugun mehmonga keldim Shangri-La mehmonxonasida. Chunki bugun O'zbekistonimizning mustaqilligiga atalgan bayram bo'lyapti. O'shanga mehmonga keldik. Shu bayram bo'xona o'zbeklar bilan ko'rishib, maza qilib, dam olib, chaqchaqlashib uyga ketamiz. Albatta elchixonaga katta rahmat, shunaqa bayramlar bo'xona uchrashmasak umuman vaqtimiz bo'lmaydi. Shu bilan sizga go'zal hujjatxonalarning bittasini ko'rsataman, Shangri-La. Albatta ham atelyeda chiroyli, lekin menga именно Shangri-La'ni hujjatxonasidagi shunaqa joyi yoqadi. Shunaqa. Sepib. Endi ketamiz. Taq-tuq-taq-tuq qilib, ish qilib, oyog'imni poshniga yuvganman. Ikkita ochida bersam bo'ladi oyog'im. Shunaqa yomon ko'raman boshlagan narsa kelishi. Lekin bir xil bayn tikadigan joyi bo'ladi. Buni ham yozib qo'yishgan. Mana hozir bayram boshlanish arafasida mana oddiygina desertlar bu yerda sovqatlar ham bo'ladi. Hammaga ovqat moslashgan, albatta cho'chqa go'shtisiz halol bo'lib qo'yiladi. Har xil mehmonlar bab keladi, mana shu hammasi akkuratni bo'ladi. Gila milliyga o'xshaydi, zo'r, ha? Taqdir bayram boshlanmoqda, sekin-sekin. Albina orqadan taqdir ko'rsataman. Endi ham yig'ilib, ichkari kirib, qo'shib salomlashib keyin kiradi. Mana video olaman. Maslan bilan bo'lishaman. Bat 100% bo'lishaman, sirk ketasizlar. Maslan bilan bo'lishaman. Shu bilan bayram ham boshlandi, hamma ichkarida. Endi hozir madhiyamiz etiladi. Va to'rtlik kesiladi, sizlar bilan birga bo'lishaman. Shunaqa joy. Bu yerda ichimliklar har xil qilib. Nima xolasida choy ham bor, kola, mola, hamma narsa bor. Mana shunaqa bayram bo'ladi. Uzbekistan has made remarkable economic progress in recent years under President Mirziyoyev, and Singapore will Oh,
qizi hammasi o'sha yerda turib, tarelkani ushlab olib, hammasi kelma-keldan ovqat olishadi. Desertlar har xil. Yeti deydim-ku, lekin nafsim buzuqlik qilyapti, bab yeb yuboraman mana shuni. Mana shu bilan bayramdan chiqdim. Mazza qildik, o'zbeklar bilan mazza qilib gaplashib o'tirdik. Anchadan ko'rishmagandik. Bu yaxshi insonlar bor. Bizlar mazza qilib gaplashib, o'zimizdanikilar, bab o'zimizdanikilar. Shu gaplashib, anchadan ko'rishmagan odam bilan ko'rishdik, mazza qilib o'tirdik, bayramni o'tkazdik. Endi shu masalaga uyga ketyapman. Azgina pishqon yurmoqchiman. Sizlar taksi chaqirmadim, chunki qo'rqib to'yib ketdi. Shirinlik yeyish qilib bo'qdim, dietalarim buzildi bugun. Nimani? Bunaqa bayram har kuni bo'lmaydi, o'shaning uchun mazza qilib yeb oldik. Shuni aslam 20 minut taksi kutib, oxiri metroga chiqib ketishga qaror qildim. Bo'lmadi. 20 minut kutsam, oxirgi minutda atkaz berib yubordi taksi. Shu metroda qaydan tezroq yetib kelaman. Tez yetib kelaman. Shu 20 minut kutdim, turdim. U yoqdan chiqaman, bu yoqdan chiqaman dedim. U yoqdan ham kutdim, bu yoqdan ham chiqdim, ish qilib bo'lmadi. Oxirgi metroga chiqishga qaror qildim. Qaydan tezroq yetib kelaman. Taksilar shunaqa. Sen bo'l. Bunaqa vaqtda ham ishdan chiqadigan vaqtda juda ham taksilar kemayib ketadi. Chunki odam ko'p bo'ladi. Bilan bir pas ko'chaga chiqdik. Bugun Lantern festival. Xitoylilarni bayrami bugun. Chiqdimi shunaqa fonarikda hamma aylanib yuradi. Ichida shag'am bor, shag'am yoqiladi. Fonarik qilib yorug'lik qiladi. Oy. No, no, walk la, have to walk, ma. Show me your light. Wow, zorko. Shuka bir pas aylanib, keyin shu bilan uyga kiramiz. Shuka traditsiya deb ham. Don't shake. I want to go back home. Mana shu uyga ham keldim. Uyimda hatto bomba. Mana. Lejo bolalarim yig'lamasa bo'ldi. Dadasiga tinchlik kerak. Mana shunday narsalar bilan dadasi bo'qatdi bolalarini. O'zidan chiqqan narsani yishadi. Ish qilib McDonald's, KFC hamma sog'liq, sog'liqqa zarar ovqatlar bizni uyimizda bo'ladi. Mana ko'chaga chiqqan kuni. Ish qilib bir kun jo'ramayman. Bir kun relax qilaman. Shunaqa. Sato bolani olib qoladi dadasi. Mazza qilib o'tirib kelaman. Bolalar bilan bunaqa joyga borishni yomon ko'raman. Chunki bolalar bilan o'tirganda bo'lmaydi odam. Shunaqa. Oy. Bir o'tiray. Slans yo'qsam bo'lar ekan. Oyog'im og'rib ketdi, tushib ketdi. Assalomu alaykum hammaga, hammalarga xayrli tong. Mana bizning erta tongimiz. Ko'chadan vaqtlarda qiyani keldik. Bugun dadasi bilan Leyla xonim ko'proq vaqt o'tkazadi, chunki adasini sog'inib qoldi ozgina. Chunki dadasini vaqti bo'lmadi ozgina bolalariga. Non zakaz qildik. Chuchvara zakaz qildik. Pasta, dadasi ham pasta zakaz qildilar. Leyla xonim pizza. Steak zakaz qildim yana. Bolla pizza, mitti ishqa, spagetti ishqa ushlandi. Unaqa qizim? Yana skverdamiz, mana bu yerda har xil narsalar sotyapti. Qo'l ishlari albatta. Juda ham Singapurda bo'yoq narsalari.
eski. Ütopya var. Ne dersi bilen endi? Leyla hanım vakti utkızışadı. O da böyle mekhirge tolışadı. Mommy. I need to wear a socks to go in, right? Oh, yeah. Okay. Thank you. Bye-bye. Happy or not? Kalau ni sertai, mikirlah sedap. Noni. Come, let's go. Okay, bye bye guys, enjoy. 2 hours. Enjoy, okay. Bularni kirgizib yubordik, ota bola vaqt o'tkazishadi. Bizlar akamiz bilan ikkalamiz ona bola vaqt o'tkazamiz. Oh my god, so nice. Formula 1-ga tayyorgarlik, keyin hafta Formula 1 bo'ladi, bilasizlar, Singapurda. Har yili sentyabr oyida Formula bo'ladi, ya'ni Ferrari'lar gonkasi bo'ladi, vaqtda. Chiqib, har xil sportivniy mashinalarni shu gonkasi. O'zbekchada bilmayman qanaqa tushuntirishni. Chiqib, mana shu hamma yo'llarni hozirna qilib to'g'rilash va tayyorgarlik qilishyapti. Chiqib, mana shunaqa juda katta tayyorgarlik, mana anaqalar bo'ladi, chiqib, balon almashtiradigan joylar. Albatta, bu yerga Va albatta sizlarga ozgina informatsiya berib ketaman. Bu joyda ham kirish kinosi olingan joy. Sizlarga ozgina xos parcha ham qo'yaman. O'ylaymanki, sizlarga yoqadi. Lekin unme se ek vapas nahi laut saka. Aur is tarah Rohit ki jadoo se mulaqat hui. Sab kuch hamesha hamesha ke liye badal gaya. Rohit ko videsh bulaya. Welcome to Technotronics. Come with me, sir. और इस सपने को सच करने के लिए मुझे तुम्हारी मदद चाहिए. Future. Marushni yemas, matur yemas, o'tiramiz, kelamiz ona bola. Vaqt o'tkazamiz chunki anchadan beri yakshanba kuni biz dam olmaganmiz, shuning uchun er xotin bugun yakshanba kuni dam olishga qaror qildik, ofislarni yopdik. Albatta bizga anaqasi muhim. Chunki Leyla xonim injiqlandi ozgina. Otasini sog'ingan. Endi ko'proq bolalar bilan vaqt o'tkazaman. Otasi kamroq vaqt o'tkazib qo'yibdi. Shu kunlarda shuning uchun Leyla sog'ingan otasini. Sog'ingani uchun ham bugun er-xotin kelishgan holda. Bunaqa narsadan kelishamiz har doim er-xotin. Kelamiz ham dam oldik bugun. Bolalar bilan vaqt o'tkazishga qaror qildik. Bolalar bolalarni fikrligi juda ham muhim uyda. Bu durian, bu teatr bor. Bu albatta kirish kinosi ham olingan, oldin ham bo'lishgan masalan, bir ichida bo'lsa. Yangi qo'shilganlar uchun kirish kinosi mana shu yerda olingan. Yana bo'lishaman bu haqda sizlarga alohida. Va xolasa konsertlar bo'ladi bu yerda mana. Bu ofislar. Qolgan fantan shou bo'ladi bu yerda. Albatta Bepul, Marina Besen bu yerda. Ikkita. Albatta magazinlar, kazinolar bor. O'g'limga yoqmadi. Dash bo'lib joyga borishga qaror qildim. Qulab qolamiz o'zimizga. Albatta bu san'at, lekin buni albatta hammayam tushunmaydi. Erkaklar, yoshlarimiz. Bu konsertdan chiqdik va dal shaylamoqchimiz. Chunki dalasi bilan yana 2 soat birga vaqt o'tkazamiz. Aylanib bu joylardan ko'ramiz. Chunki ko'rinadigan joyimiz yo'q, boshqa. Albatta ko'chada aylanamiz.
بودیم تو ریسلکوب تو مهمون خونه بیاده اوفیس بانک هم هست سنگاپور بانک لبنان اصلا با توریزم هست بانک لبنان شو بیزنس بلن بوتو پا دیگان شهر یعنی دولت دیم آدم کب تیمور که کسی میانده بوتو مانده از آدم کورم هم داده بوده منه کود کمپانیه لیم اشتنگ رسم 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 Hello. Joy. Oh, zor var. Şemal var ki. Şemal iskettim. Şimdi şemal bu gelme dım buladı bıttı. Peki fattan de biraz gına. Kuvam. Şimdi kol vatı normal. Lütfen nice buluşu olmaz gına. Hacı da Amerika'yla mandak 3 kilometre kendim. Kendim. La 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 уже Тимурга ham katta bola bo'lib qoldilar. O'zlarining xohishlari bor, fikrlari bor. Oldingi assalomu alaykum deb chiqargan bola уже katta bo'lib qoldi. Ortiqcha gapirgisi kelmaydi. O'zi bilan o'zi ovora. O'zining dunyosi bo'ladi-ku bu yoshda. Jajan majburlab ko'chaga olib chiqamiz bir xil payt yur uyda o'tiraverma xarab kompyuterda deb. Mana shu joy. Mana shu durian shaklidagi izdanya. Bu yerda shu o'sha mashhur bo'lgan kirish kinosi olingan ichlarida. Ichlari endi boshqacha qilishgan-ku. Shuni mana shu yerda ko'rsatilganda. Laboratoriyalari, ish qilib, mana qilib, mudurlarni yig'ilishlarini qilishgan. Mana shu zdaniyaga qilib ko'rsatishgan, lekin ishlari albatta boshqa joyda ham olingan. Ay, aapka dream. Aapka vision samajh raha hoon sir. Oxiri ikkalamiz kelishib ko'kanani ichishga qaror qildik chunki havo juda ham issiq. Ko'kanani ichamiz. Thank you. Hop, Daytoga kiramiz. Happy Halloween. Ishqilib Timur bilan vaqt o'tkazamiz, aylanib, ko'rib, hammasan aylanib chiqdik, shirib, har bir teshik yugurib chiqdik. Halloweenda mana shunaqa narsalar sotadi. Lampalar sotadi. Fonariklar sotadi. Suvi xonasi bor deb olam. Boshlandi. Boshida ham jim o'tib ketmaydi. Bular ikkalasi. Ey, Timur. Sana qo'qsana, bolam, unaqa qilmagin seni. Esana bo'ldi xil aka, unaqa qilmaydi. Ey,